Xotin, man pulni yutib olishni xohlaysanmi? Ha? Давай bitta o'yin o'ynaymiz. Yutqizsang, onangnikiga bir hafta surasan. Yutsang, mana shu pul saniki. Man siz o'yinlaringizni bilaman, baribir man yutaman. Let's go. O'yinni shartlarini tushuntirib o'taman. Sen bitta qopqoqda suv ichasan, man ikkita stakanda ichaman. Kim birinchi ichib bo'lsa, o'sha g'olib. Kelishdim. Faqat kelishib olaylik. Man bitta stakanni ichib bo'lib, stakanni yerga qo'yishim bilan sen ichishni boshlaysan. Смело, baribir man yutaman. O'yinni o'zini qonun qoidalari bor-da. Man sani idishingga qo'lim tekkizmayman, san mani idishimga qo'ling tekkizmaysan. Kelishdikmi? Cho'zmay tezroq bo'ling, pul mani kutyapti. Boshladik. Hali qo'ymadim idishimni. Mani idishimga qo'ling tekkizmaysan, kelishganmiz.